Kichkina краб chalarni qaranglar. Toshbaqa ham bor. Qarang, yurayotganlarini ushlab qarang. Shirin ekan. Shirin ekanmi? Ha. Boqasanmi shundan? Ha. Ha, bitta Man ana jelly. toshbaqani Nima edi? boqib kelyapti. Jellyfish nima edi? Meduza. Mana toshbaqa sotilyapti yeyishga. Endi bular simple. Chig'anoq. Ichida clam larni ichida bilasizmi nima bo'ladi? Ichida treasure bo'ladi. Bitta olaylik, treasure olamiz ichidan. Treasure olib qo'yib yuborishgan. Anqara, Anqara. Fu, ichida nima u? Emas, maza bo'lsa kerak, mazasi. Tirikmi? Squid bular. Tirikmi bular hozir? Kalmar bermadi. Mana otini bilmayman. Conch. Conch. Tirik hali ham. La, tirik. Kichkina clams lar. Man bittasini olib kelyapti. Man ichidan treasure'ni olib. Treasure'ini olib qo'yib yuborishgan. Ana, snow crab lar. Aha, bitta ekan. Краб lar qarab turishini qara. Hello, deb o'xshaydi. Birisini qara, qarab turishini. Bu yoqda muzlatilganlari. Ilon balonmi bu? Mana bu nima? Tash kesilgan toshbaqami? Ah, kesilgan toshbaqa ekan. Ah, kesilganini ko'rmadi. Muzlatilgan lobster. Wow, mana qara, giant. Kattaligini qara. Buni qara. Buni qara. Olasizmi? Yeysizmi aka? To'la. Mana bunisi nima ekan? Men bu tushunmadim. Yozib qo'ygan. Nima deb yozibdi? Sea bass chick. Sea bass. Sea bass. Nima ekan sea bass? O'zbekistonda bunaqalar yo'q. Ham tayyor dumlari bor ekan. Men yaxshi ko'raman shu crabfish. Burgut u. Burgut emas, crabfish. Uyga borguncha yerib ketmasmikin? Kalmar shekilli bu. Shuni uyga borib yeyman. Ha, baby kalmar. Oxirgi oling. Ya, mana baby kalmar. Mana buni qara. Tarakan. Och, och. Tarakanmi? Tarakanmi? Tarakan sotilyapti. Ha, tarakanni yema, qoch. Silkworm ekan, silkworm. Yu, bu tarakan, ya'ni katta tarakan bu. Tez, nimalar ham sotyapti, qarang, nimalar? Что за фигня? Bu yog'i qurt qumursqalar. Yopurmagan. Qarang, katta ekan. Naqalarni anaqa televizorda berganlar ekan. Fu. Ha. Mana challenge qilishmi? Mana bu nima? Och, och. Pashshami? Chayon sotayotgan bo'lsa man Yo, chayon emas bu. Chigirtkami? Qizil Chigirtka. Dodam berdik.